Assalomu alaykum aziz tinglovchilar. O'zbekiston Milliy tiklanish demokratik partiyasi Markaziy kengashi ayollar qanoti tomonidan siyosatchi ayollarning yangi avlodini shakllantirishga qaratilgan siyosatga marhamat loyihasining bugungi mehmoni Oliy Majlis Qonunchilik palatasining deputati, Yoshlar komissiyasi raisi Shahnoza Jo'ldasova bo'ladilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aytingchi Shahnoza opa, siyosatga kirib kelishingizga nimalar turtki bo'lgan? Oilaviy muhitmi yoki o'zingizdagi qiziqishmi, ustozlarni sabab qilib ko'rsatishimiz mumkinmi? Har taraflama kompleks qaragan bo'lardim. Birinchi navbatda shu siyosatga kirib kelishimda oilaviy muhit sabab bo'lgan va bu jarayon ham bizni jonajon partiyamiz bilan bir-biriga hamohang. Sababi mani ota-onam har ikkalasi ham mana shu bizni partiyamizni a'zolari bo'lishgan. O'sha Qoraqalpog'iston Respublikasida mazkur partiya tashkil qilish paytida ovozlarni yig'ishda tashabbuskorlardan bo'lishgan. Shu uchun ham mana shu muhitda katta bo'lganman, partiyani muhitida, deputatlik saylovlarini muhitida katta bo'lganman va bog'chalik paytimdan aniq bilardim. Huquqshunos bo'lishimni oldimga qo'ygan maqsad bog'chalik paytimdan aniq edi va o'sha har bitta huquqshunosni eng top orzu qiladigan joyi bu siyosat, bu qaysidir qarorlarni, qonunlarni qabul qilish jarayoniga ta'sir qilish hisoblanadi va bu o'sha bolalikdagi muhitdan mana shu keyinchalik katta muhitga o'tgandan keyin universitet, talabalik davrlaridan boshlab keyinchalik mana shu siyosatga qiziqish jarayonlariga bog'lanib ketgan. Demak, oilaviy muhitni ta'siri kattaroq yoki ahamiyatliroq deb ayta olasiz. Albatta, shu bilan birgalikda ustozlarning ulushi ham bo'ladi bunda. Masalan, qaysidir vaqtlar bo'lganki, universitet bitirganimda yo'q, men siyosat yo'nalishida ketmayman degan qarorlarga ham kelganman. Lekin shunaqa bo'lganki, ustozlarim mana shu qaytanga mana shu muhitga qaytarib olishgan. Yo'q, sanda shuncha qobiliyat bor bunga, shuncha o'qigansan deb qaytanga xususiy sektorga o'tib ketganimda qaytarib olgan paytlari bo'lgan. Shu uchun ham baribir yoshlarda tez o'zgaruvchan bo'ladi. Bugun bitta narsani xohlasa, ertaga boshqa narsani xohlashi mumkin. Shu uchun ham qachonlardir oldingizga qo'ygan maqsad bugun umuman boshqacha bo'lib ko'rinishi mumkin bo'ladi. Bu ko'pchilik yoshlarga xos xususiyat. O'zimda ham xuddi shunaqa bo'lgan. Universitet bitirganimdan keyin xususiy sektor ko'proq jozibador bo'lib ko'ringan, chunki o'sha yillari, men bitirgan yillari xususiy sektor haqiqatan ham jozibador edi davlat sektoriga qaraganda. Shu uchun ham keyinchalik lekin yana o'zimni maqsadimga orqaga qaytishimga, lekin bu paytda o'sha oila muhiti emas, aksincha ustozlarimning ta'siri juda ham katta bo'lgan. Hammamizga ma'lumki, Shahnoza Jo'ldasova Yoshlar parlamentining rais sifatida namoyon bo'lgan. Hammamiz xuddi shu ko'rinishda taniganmiz. Ayta olasizmi, aynan bugun Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati sifatida faoliyat yuritishingizda Yoshlar parlamentining o'rni qanday? Yoki sizni nomzod qilib ko'rsatgan O'zbekiston Milliy tiklanish demokratik partiyasining roli qanchalik ahamiyatli deb o'ylaysiz? Bu ham bir-biriga juda ham bog'liq deb o'ylayman, chunki Yoshlar parlamentini o'sha tashkil qilish paytida ham o'zim mana shu tashabbuskorlardan biri bo'lganman, loyihani ustida ishlaganman. Shu paytda ham biz maksimal darajada mana shu Yoshlar parlamentini partiyaga daxldor bo'lishini juda ham xohlaganmiz. O'zim esa o'sha 18 yoshdan yoshligimdan mazkur partiyani a'zosi bo'lganman. Oilada hammamiz mana shu partiyani a'zosimiz, oilaviy. Va mana shu partiyadan aynan mana shu Yoshlar parlamentiga meni nomzodim qo'yilgan birinchi bo'lib va mazkur jarayonda birinchi bo'lib paytda hali Yoshlar parlamenti fraksiya tuzamiz degan g'oyalar yo'q edi. Birinchi bo'lib mana partiyamizni raisi shu tashabbusni ilgari surgan va biz birinchi bo'lib mana shu Yoshlar parlamentida Milliy tiklanish partiyasini kichik fraksiyasini tashkil qilganmiz, faoliyatini boshlaganmiz va shu asosda parlament hamda partiyani bir-biriga uyg'unlashganini ko'rib, yaxshi ijobiy natija bergan va Yoshlar parlamentida ham rais bo'lishida bu partiyani qo'llab-quvvatlashi juda ham muhim ahamiyat kasb etgan. Deputatlik faoliyatida esa albatta o'sha Yoshlar parlamentida salkam 5 yil faoliyat yurib, rais sifatida faoliyat yuritgandan keyin albatta katta ishonch bo'lgan. Aksincha o'sha katta boshqa lavozimlarda ishlagan yosh kattalarga qaraganda, partiyani vakillariga qaraganda aynan shu menga ko'proq ishonch bildirilgan deb o'ylayman. Sababi yoshlar orasida ko'proq tanilishimga mana shu Yoshlar parlamenti sababchi bo'lgan. Saylovlarda ham, saylovoldi uchrashuvlarda ham biz hududlarda uchrashuvlar qilganda ko'pchilik
allaqachon tanirdi yoshlar parlamenti orqali va ko'pchilikni o'sha hattoki ko'chalarda rasmlarda ko'rganda u yoshlar parlamenti raisi deb mana shunaqa qilib ko'pchilik e'tirof qilganini ko'rganman. Bu haqiqatdan ham bugun o'sha yoshlar parlamenti judayam katta platforma bo'ldi. Mana shu siyosatga yoshlarni, yosh qizlarni kirib kelishiga judayam katta o'sha o'zini yordamini beryapti. Bugun barchamizni xabarimiz bor, O'zbekistonda gender tengligini ta'minlash bo'yicha muhim islohotlar amalga oshirilyapti. Shu jihatdan parlamentda ham, qonunchilikda ham bugun parlamentda 58 nafar ayollar qaysidir ma'noda a'zo sifatida faoliyat yurityaptilar. Ayollarning ovozini qaysidir ma'noda parlamentda yangrashiga sabab bo'lmoqda. Ayta olasizmi? Birinchi marta saylovlarda ishtirok etayotgan ayol nomzod sifatida qanday qiyinchiliklar, to'siqlar bo'ldi? Siz uni qanday yengib o'tdingiz yoki? Aslida mana shu butun dunyo hozir e'tirof qilyapti. Biz xorijga ko'p safarlarga kelamiz, xorijdan ko'proq mehmonlar keladi va O'zbekiston mana shu 58 nafari, ya'ni salkam 39% bugun ayollar tashkil qilayotganligi alohida e'tirof qilinyapti va bu juda ham katta ko'rsatkich. Bu Markaziy Osiyoda katta ko'rsatkich, bu Osiyoda, MDH davlatlari ichida, hattoki Yevropa davlatlarining ichida ham juda ham katta ko'rsatkich hisoblanadi. Mazkur yilda aprel oyida O'zbekiston parlamentlararo ittifoqni yubiley sessiyasiga mezbonlik qildi va mana shu sessiyada ham ayollar bo'yicha maxsus sessiyalar bo'ldi. O'zbekistondagi parlamentida ayollarning roli haqida alohida sessiya tashkil qilindi, bu haqida alohida suhbatlashildi va bugun dunyoni diqqat markazida va aslida O'zbekiston ichida parlamentda qanaqa deydigan bo'lsak, albatta bu savol menimcha oldingi chaqiriqlarda, balkim bundan bitta ikkita oldingi chaqiriqlarda balkim juda ham mos kelgan bo'lardi qiyinchiliklar masalasida. Sababi o'sha bizda muhim qonun qabul qilingan 2019-yilda sentyabr oyida, bu ayollar va erkaklarning teng huquq va teng imkoniyatlar to'g'risidagi qonun loyihasi qabul qilingandi. Mazkur qonun qabul qilingandan keyin siyosatdagi ayollarni roli, ularni o'rni ham, nufuzi ham oshishni boshladi. Rahbar lavozimlarda, nafaqat qarorlarni qabul qilishda, balkim qonunlarni qabul qilishlarda ayollarni ta'siri masalasiga alohida urg'u qaratildi va shu nuqtai nazardan shaxsan o'zim yosh ayol nomzod sifatida saylovlarda hech qanaqa to'siqlarga duch kelmadim. Sababi bizda tendensiya O'zbekistonda rahbar ayollarga, siyosatchi ayollarga qarashlar o'zgardi, aksincha ular qo'llab-quvvatlanishi boshlandi. Ayniqsa partiyamizda bu mana gender so'zi ko'p ishlatiladi, lekin bu borada ayollarga berilayotgan imkoniyatlar partiyamizda erkaklarnikidan ko'ra ko'proq deb bemalol ayta olaman, boshqa partiyalarga qaraganda. Bizda aksincha ayollar ko'proq qo'llab-quvvatlanilgan va ayol nomzodlarga ko'proq qo'llab-quvvatlanib, ularni aynan siyosatda bo'lishiga partiya juda ham katta o'zini hissasini qo'shgan. Yuqorida ta'kidlab o'tdingiz, bu qonun bilan qaysidir ma'noda belgilab qo'yildi erkaklar va ayollarning huquqlari tengligi. Lekin bizda jamiyatimizda shunday stereotiplar ham bor. Ya'ni qiz bola tug'ilgandan keyin u oila uchun tayyorlanadi. U yaxshi joylarda, oliygohlarda tahsil olish unchalik ham shart emas. Ko'proq shu erkaklar yoki o'g'il bolalarga imkoniyat, investitsiya tikiladi ota-onalar tomonidan ham. Lekin bugun davlat hamma shart-sharoitlarni yaratib berdi. Lekin ayollarimiz, jamiyatimiz bunga tayyormi? Ayollarni rahbar lavozimlarida ishlashiga yoki boshqaruvda ayollarni ko'proq ko'rishga jamiyatimiz qanchalik tayyor? Juda ham o'rinli savol. Sababi haqiqatdan ham bugun barcha davlat tomonidan prezidentimiz boshchiligida olib borilayotgan siyosatda ko'p ishlar amalga oshirilyapti, sharoitlar yaratilyapti. Ayollar uchun maxsus kvotalar, bu oliy ta'limda, bu oliy ta'limdan keyingi ta'limda, hattoki doktorantura bosqichida barcha bosqichlarda ayollarni qo'llab-quvvatlash tizimi yaratildi. Lekin qanchalik ayollarimiz tayyor degan narsa bor. Bu juda ham o'rinli narsa deb o'ylayman, chunki hali hanuz markazda bo'lmasa ham, hattoki markazda ham uchraydi bunaqa masalalar. O'qish muhim emas qizlarga, undan ko'ra turmushga chiqsin degan g'oyalar haligacha bor. Shaxsan o'zimga mana shu yoshlar orasidagi yetakchi yoshlardan bo'lganim uchun menga juda ham ko'p bu haqida Instagram sahifasi orqali bu haqida yozishadi. Mani uyimdagilar ruxsat bermayapti o'qishga degan. Bu markazda, shaharda, qoq Toshkentni poytaxtimizda bo'layotgan voqealar. Afsuski haligacha bunaqa stereotiplar bor. Qanchalik harakat qilinmasin, lekin shu bilan birgalikda tendensiya ancha o'zgargan bugungi kunda.
qarashlar boshqacha. Hozir mana qizlarni turmush qurish yoshida ham ancha mana yosh tsinzi ancha ko'tarildi jamiyatni ichida, bu qonun ichida aytmayapman, jamiyatni ichida va bunga normal qaralmoqda va shu bilan birgalikda hozir mana yuridik universitetda dars beraman. Oldin auditoriyani mana o'zim o'qigan paytimda 72 ta potokda o'qigan bo'lsak, 4 tagina qiz bor edik. Bu juda ham kam ko'rsatkich. 72 tadan 4 ta degani bu juda ham kam edi va hozir esa auditoriyaga kirganda shuni guvohi bo'lyapmanki, yarmidan ko'pini qizlar tashkil qiladi yuridik universitetda. Va shu bilan birgalikda magistraturada esa mana hozir kirayotgan guruhimda 6 ta odam o'qisa, 6 tadan bittaginasi o'g'il bola. 5 tasi qiz. Ya'ni demak bu nimani ko'rsatib beryapti? Bugun haqiqatan ham qizlarda juda ham katta potensial bo'lgan, qobiliyat bo'lgan, bilim bo'lgan, lekin uni amalga oshirish uchun imkoniyat, sharoit bo'lmagan. Bu ko'pincha mana shu pul bilan bog'liq masala edi magistraturada o'qishda, lekin mana prezidentimiz bunga juda ham yaxshi yechim bergan. Bir necha yildan beri o'zini yaxshi ijobiy natijasini beryapti. Ya'ni xotin-qizlarga o'sha magistraturada o'qisa, davlat byudjetidan 100% qoplab berilishi masalasi. Demak, bu haqiqatan ham bugungi kunda qizlar aslida oldindan loyiq edi bunga. Faqatgina pul imkoniyati sababli o'qiy olmasdi, lekin bugun mana pul mablag' masalasi yechildi. Magistraturada ko'ryapsizki, mana 6 tada faqatgina bittasi o'g'il bola degan, demak qizlarda bilim, salohiyat kuchliroq degan natijani ko'rsatyapti. To'g'ri aytib o'tdingiz. 2025-yilgi statistik ma'lumotlarga ko'ra, o'g'il bolalardan ko'ra qizlarni imtihon ballari yuqoriroq natijalarga erishganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bundan ham bilishimiz mumkinki, qizlarimiz bugun ancha salohiyatliroq yoki ta'limga shunchalik qaysidir ma'noda chanqoqligini ko'rishimiz mumkin. Endi aytingchi, qizlarda ko'proq masalan ta'lim olishga, davlat ishlariga ko'proq mashg'ul bo'lishga imkoniyatlar yaratib berilgandan keyin ular o'zlarini ko'proq o'sha ta'limga yoki bo'lmasa ishga safarbar qilishsa, oilaviy qadriyatlarchi? Qanday masalan tenglikni ushlash mumkin? Bugun Shahnoza Jo'ldasova ish bilan oilani qanday mutanosib olib kelyapti? Yoki qanday o'rtaga tenglikni olib kela oladi? Qandaydir qiyinchiliklar bo'ladimi oilada yoki tortishuvlar bo'ladimi o'sha ish yuzasidan? Bunda qanaqa yechim qaror qabul qiladi Shahnoza Jo'ldasova? O'zi o'zbek ayoli hamma narsani eplaydi va ikkinchidan eplaydigan ayol hamma narsani eplaydi. Eplolmaydigan ayol uyda o'tirib uyni ham eplolmaydigan ayollar bor. O'shuning uchun odam oldiga maqsadi bo'lsa, aniq intilishi bo'lsa, o'z kasbini yaxshi ko'rsa, jon jahdi bilan shu narsaga ichidan kurashib harakat qilsa, ishoning inson uchun hamma eshiklar ochiladi. Masalan, oilaviy qadriyatlarda hech qachon O'zbekistonni tarixiga ham yuzlanib qaraydigan bo'lsak, milliy qadriyatlarimizda ayol kishi uyda o'tirsin degan tushuncha yo'q. Bizda ayollar eskidan hattoki davlat siyosati bilan shug'ullanishgan, o'sha eski zamonlardan ham o'sha muhim g'oyalar, muhim qarorlar qabul qilishda ishtirok etganini ko'rishimiz mumkin tarixdan. Va ayollar ilm bilan shug'ullangan. Ayollar o'sha hattoki o'sha biz hozir kreativ fikrlash deymiz, ya'ni bugungi kunda o'sha turli xil madaniyat, fan, ta'lim sohasida faoliyat yuritgan. O'shuning uchun bizda juda ham noto'g'ri stereotip deb o'ylayman. Milliy qadriyatlarga ayollarni uyda o'tirishini moslab qo'yish juda ham noto'g'ri. Bizda hech qachon unaqa bo'lmagan aslida. Va shu bilan birgalikda men kichkinaligimdan shu muhitda katta bo'lganman. Mani rahmatli buvim ham o'sha SSR paytida deputat bo'lgan. 22 ta chaqiriq deputat bo'lgan ayol hisoblanadi. Juda ham katta fabrikani direktori bo'lgan, Qoraqalpog'istonda xizmat ko'rsatgan, xizmatchi bo'lgan va xuddi shunaqa onam ham xizmat ko'rsatgan yurist, bir umr ishlagan ayol. Uyni ham, oilani ham mana ko'rib turibsizlar, meni misolimda farzand tarbiyasida ham qaytangi uyda o'tirgan ayollardan ham ko'ra ko'proq menimcha salohiyat, bilim, tarbiya nuqtai nazaridan o'zini misolida juda ham yaxshi namuna bo'lgan deb o'ylayman. O'zimni misolimda men o'ylayman, onam ham yaxshi siyosatchi, yaxshi davlat xizmatchisi va shu bilan birgalikda yaxshi ona bo'lgandi. Va bu hech qanaqa to'siq bo'lmagan. Shu muhitda balkim katta bo'lganim uchundir men bu masalada hatto boshimni qotirmaganman, o'ylamaganman, qanaqa bo'ladi, nima bo'ladi deb. Bu avtomat kunlik hayotda qaytanga tezroq kirishib ketishimga sababchi bo'lgan. O'shuning uchun men ayollarga qaytanga maslahat bergan bo'lardim. Ishlagan ayol
qaytanga o'zini o'sha kasbiga sadoqati, o'sha o'zini tarbiyasi, odob axloqi bilan, bilimi bilan qaytanga bolalariga yaxshiroq namuna bo'lishi mumkin. Uyda o'tirgan ayoldan ko'ra, men uyda o'tirgan ayollarni aytsa xafa qilmoqchi emasman. Ming sizga unga o'rgatib o'qitganingizdan ko'ra, siz namuna bo'lib ko'rsatganingiz osonroq deb o'ylayman. Menda ham xuddi shunaqa bo'lgan. Mana oilamda, mana o'zimdan katta opam ham ishlaydi. Kichkinaligidan o'sha turmushga chiqqanda ham farzandi bilan ham ishlagan, hech qanaqa to'siq bo'lmagan. Qanaqadir muammo bo'lib, buni qanaqa hal qilamiz degan masala ham hech qachon hali yuzaga kelmagan. Shahnoza opa, sizda qaysidir ma'noda oilaviy muhitni ko'magi, siz o'sha to'siqlarni, baryerlarni buzishga yoki qaysidir ma'noda o'zingizga kuch topishingizga yordam bergan. Lekin bugun oilaviy muhiti, lekin qaysidir ma'noda yoshlarga, o'sha qizlarga yordam bera olmaydigan oilaviy muhitlar ham bor. Lekin unaqa qizlarga qanday maslahatlar bera olasiz? Aynan shu bugungi loyihamizni o'z asosiy maqsadi o'sha jamiyatda siyosatchi ayollarni avlodini shakllantirishga xizmat qiladigan loyiha. Bugun shunaqa muhitda, qiyin muhitda deylik, o'sha qiyin ijtimoiy muhitda o'sayotgan xotin-qizlarimizga qanday tavsiyalar yoki amaliy tajribalar bera olasiz? Ular shu baryerlarni, to'siqlarni, stereotiplarga qarshi chiqib, o'zlarini ko'rsatishga, qaysidir ma'noda o'zlarini jamiyatda o'rinlarini topishi uchun yordam bera oladigan takliflar deymizmi yoki kitoblar deymizmi? Amaliy tajribalari bilan o'rtoqlashsangiz. Instagramda yozishadi, qizlar ko'p murojaat qilishadi bu masalada. Qanaqa qilib kirib borsam bo'ladi? Men yaxshi o'qiyapman, harakat qilyapman deydi. O'sha men har doim maslahat beraman. Berilayotgan imkoniyatdan, fursatdan vaqtida unumli, samarali, adolatli foydalanish kerak. Masalan, davlat bugun ko'p sharoit yaratyapti, imkoniyatlar, imtiyozlar beryapti. Lekin buni qanchalik yoshlar, qizlar bundan xabardor va qanchalik qiziqyapti va undan foydalanyapti degan masala tug'iladi. Masalan, mana doktoranturada kvotalar ajratilyapti. Har doim ham qizlardan buni kvotalarni hattoki haligacha bilmaydigan qizlarimiz bor. Mana men doimiy ravishda shu haqida qizlarga aytishga harakat qilaman, foydalaninglar shu narsadan degan. Sababi bizda baribir o'sha aytilayotgandek, lekin aytdim, bu o'zgardi tendensiya hozir. Qizlar o'qimasin, o'g'il bola o'qisin degan narsa ancha bu narsa ortga surildi. Lekin to'g'ri, o'sha yosh yetganda qizlarni turmushga berish kerak degan masala ko'tariladi. Menimcha shu qiyin ijtimoiy muhit deganda mana shu narsani nazarda tutdingiz. Sababi ko'proq bosim ostida qolish, o'qish davom ettiramanmi, ishlaymanmi yokida turmushga chiqishim kerakmi degan masalalar bor. Lekin bizda to'g'ri bu narsani o'zgartirish uchun mana sekin-sekin o'zgaryapti. Bu revolyutsion yo'li bilan amalga oshiriladigan narsa emas. Bir kunda hamma narsani barbod qilib, birdaniga fikrlarni o'zgartirish imkoniyati yo'q. Bu asta-sekinlik bilan erishiladigan narsa aslida. Bugun mana aytibman-ku, men o'qish bitirganimga ko'p bo'lmadi. 2016-yilda bitirgan bo'lsam, 2016-yilda auditoriyadagi ahvol bilan bugungi kundagi 25-yildagi auditoriyani ahvolini qaraylik, 9 yilda qancha o'zgarish bo'lyapti auditoriyada. Demak, bu narsa degani qizlarga ko'proq imkoniyat berilyapti degani. Qizlarga bugun o'qishga, ya'ni yuridik universitetda o'qish, qizlarga yurist bo'lish nima keragi bor, huquqshunos kerak emas. Qiz bola qayerda ishlaydi bu yo'nalish bilan degan qarashlar bor edi. Bugun bu qarashlar olib tashlandi. Chunki xususiy sektorda ham, davlat sektorida ham qizlarni ishga kirib kelishida to'siqlar, baryerlar yo'qoldi. Mana xususan mehnat kodeksi qabul qilindi yangi tahrirda. Unda juda katta imkoniyat yaratildi. Ya'ni moslashuvchan ish vaqti deymiz va shu bilan birgalikda onlayn, ya'ni masofaviy ishlash tizimlari yo'lga qo'yildi. Ko'p narsaga sharoit yaratildi va xuddi shunaqa bugun mayli qaysidir bosqichda ishlashga ruxsat bo'lmagan taqdirda alternativ yo'li bor. Bu ilm qilish yo'li bor. Men o'ylayman, doim o'ylaymanki, prezidentimiz o'sha qizlar haqida o'ylagandir deb o'ylayman. Ya'ni o'sha karyerasini qila olmayotgan qizlar hech bo'lmaganda ilmda o'zini qobiliyatini ko'rsata olsin deb, balkim qizlar uchun alohida shu uchun kvota bergandir deb o'ylayman doimiy ravishda. Sababi mana doktorantura bosqichi ko'pincha shu endi turmushga chiqqan, tug'ruq yoshidagi bo'lgan ayollar davriga to'g'ri keladi. Bu paytda esa haqiqatan ham jismoniy, ham o'sha
ma'naviy jihatdan qizlar har doim ham ishda ishlay olmaslik imkoniyati bo'lmasligi mumkin, lekin aynan ilm bilan shug'ullanishi mumkin. Masalan, ilm uchun siz ishxonada o'tirishingiz kerak emas, 8 soat ishlab berishingiz mumkin emas. Siz uyda o'tirib ham u ilmiy ish yozishingiz mumkin. Ya'ni hech bo'lmaganda shuni qilinglar deb men doimiy ravishda tavsiya qilaman. Hozir universitetlarda dual ta'lim tizimlari bor, til o'rgatish markazlari bor. Masalan, shaxsan o'zim talabalik davrimni behuda ko'chaga sovurmaganman. 4 yil yapon tilida yapon huquqini o'rganganman va o'sha paytda men bilan 450 ta talaba o'qigan bo'lsa, 450 tadan bor yo'g'i 25 ta talaba o'qigan o'sha markazda. Tasavvur qiling, nimaga qolganlar o'qimagan? Bu tekin mutlaqo Yaponiya tomonidan moliyalashtiriladi, o'qitiladi. Bu qo'shimcha imkoniyat. Siz uni masalan boshqa chetda ko'chada chiqib ta'lim markazlarida o'qisangiz, siz juda ham ko'p pul sarflagan bo'lardingiz bunga. Bu hozir universitetlarning o'zida bor. Nemis tilini o'rgatishyapti, ingliz tilini tekinga o'rgatishyapti, Xitoy tilini bugun ko'p yaxshi tendensiyalar bor universitetlarda, lekin talabalar bundan qanchalik foydalanyapti, qizlarimiz bundan bugun qanchalik foydalanyapti. Va mana shu biz 25 ta odamdan 4 yil ichida biz bor yo'g'i 5 ta odam qolganmiz. 5 tadan 4 tasi bu qizlar edi. 4 ta qiz, bitta o'g'il bola bor edi oramizda. Mana shu 5 ta odam bitirganmiz. Mana shu 4 ta qiz haqiqatan ham yapon tili dunyodagi eng qiyin tillardan biri hisoblanadi. 3 ta alifbosi bor, uni o'sha hieroglif deymiz, hiragana, katakanalar o'qitiladi. Eng qiyin tillardan bittasi, lekin shunga qobiliyat bilan, qunt bilan oxirigacha o'qiganlar 4 nafari qizlar 5 tadan. Demak, salohiyat har doim imkoniyat, salohiyat bo'lgan, undan foydalanish kerak. Masalan, men aytmayman, u qizlarning hammasi markazdagi qizlar emasdi. Bittasi Xorazmdan, bittasi Navoiydan, bittasi Surxondaryodan edi, bittasi men Nukusdan. Hammamiz har xil viloyatlardan kelganmiz masalan. Shunchaki berilayotgan imkoniyatdan to'g'ri vaqtida foydalanish, bu sizga qachondir mana shu prezidentimiz ham aytadilar, bilim, ilm sizdan olib qo'yilmaydigan narsa, o'tda yonmaydi, suvda cho'kmaydi, faqatgina siz bilan qoladigan narsa bilim, ilm deydilar. Bu haqiqatan ham shunaqa, ya'ni ilm, bilimni vaqtida o'qilsa, bu siz mana 5 yildan keyin ishlang, 10 yildan keyin ishingizni davom ettiring, bu doimiy ravishda sizni o'sha fundament bo'lib sizga xizmat qiladigan eng asoslardan biri hisoblanadi. Bugun ayollarning haq-huquqlarini himoya qilish uchun barcha qonunlar yetarli. Yoki bo'lmasa ularning haq-huquqlarini himoya qilish uchun barcha sektorlar deymizmi, barcha tashkilotlar harakat olib boryapti. Lekin jamiyatimizda hali hamon ijtimoiy tarmoqlarda bong uryapti ayollarni yoki umuman xotin-qizlarning huquqlarini buzilishi yoki ularga o'sha tazyiq, zo'ravonlik haqida. Bu masalaga siz qanday qaraysiz yoki qanday baho berasiz? Yoki bizda hali qonunchilikda qandaydir bo'shliqlar bor deb o'ylaymizmi, to'ldirilishi kerak bo'lgan o'sha aynan shu ayollarning haq-huquqlarini himoya qilish bo'yicha? Haqiqatan ham bugun shunaqa O'zbekiston jadal rivojlanayotgan paytda, har taraflama imkoniyatlar bor paytida bunaqa xabarlarni tarqalishi juda ham dilni xira qiladi aslida, lekin bu jamiyatimizda uchrayotgan muammolar, bularning huquqiy yechimlari allaqachon topilgan, qonunlar bilan mustahkamlangan, ya'ni ayollarga nisbatan tazyiq va zo'ravonlikka qarshi kurash bo'yicha mana qonunimiz bor. O'sha boya aytdik, ayollar va erkaklarning teng huquq va teng imkoniyatlar to'g'risidagi qonunimiz bor. Mana shu qonunlarda hamma narsa berilgan. Bizni ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksimizda, jinoyat kodeksimizda bu bo'yicha sanksiyalarimiz bor. Lekin baribir o'sha borib masala qaytadiki, odamlarni mana shu ayollarga nisbatan o'sha baribir boya aytdim, milliy qadriyatlarimizda yo'q ayollarga nisbatan tazyiq va zo'ravonlik o'tkazish. Bu narsalar aksincha milliy qadriyatlarimizga tayanadigan bo'lsak, biz ayollarni boshimizda ko'tarib yurishimiz kerak bo'ladi. Biz ko'proq shu narsani targ'ib qilishimiz kerak. Bugungi kunda o'ylashadiki, tazyiq, zulm, o'sha qattiqqo'llik qilish bu bizni milliyligimizda bor deb o'ylab adashayotganlar bor. Aslida esa unaqa emas. Bizni qadriyatlarimizda qaytanga ayollarni ulug'lash, e'zozlash degan narsa bor va har doim mana shu tazyiq va zo'ravonlikka uchragan ayollarga bugungi kunda mana davlatimizda tizim yaratilgan, yordam berish bo'yicha. Bu yordam, bu tibbiy yordam, bu huquqiy yordam, bu psixologik yordamlar ko'rsatish masalasida turli xil o'sha ijtimoiy paketlar bugun yo'lga qo'yilgan. Mahalla yettiligida ham o'sha bekordan bekorga emas, o'sha prezidentimiz tashabbus qilgani ayollar yetakchisi bo'lsin, ayollar lideri bo'lsin degan masala bekorga qo'yilmagan. Aynan shu mahalla hamma tazyiq, zo'ravonlik muammo qayerda yuzaga keladi? Eng quyi
tizimda mahallada bo'ladi bularni hammasi va unga vaqtida tezkor yordam berib bu masalani hal qilish mana shu mahalla yettiligidagi o'sha ayollarni yetakchisini vazifasida turibdi. Lekin endi bu qanchalik hal bo'lyapti eng quyi tizimda deganda bu alohida masala. Bu o'sha ishlayotgan borib o'sha ayollar tizimida ishlayotgan ayollarning faoliyatiga ham borib tegadi. Ya'ni bugungi kunda qanchalik har bitta davlat xizmatchisi sidqidildan o'z vazifasini bajaryapti. Qaysidir holatlarda vaqtida e'tibor qaratmaganimiz qaysidir voqeaga ertaga mana shu kattaroq muammolarni olib kelishiga sabab bo'lishi mumkin. Shu uchun ham eng kichkina o'sha qo'ng'iroqcha bizga kelgan inson hayotidagi eng katta muammoni oldini olishga bizga yordam berishi mumkin. Shuning uchun har qanaqa bunaqa vaziyatlarda murojaatlarni chetda qoldirmaslik kerak deb o'ylayman. Va bugungi kunda qonunchilikda bu bo'yicha barcha masalaning yechimi bor. Faqatgina qonunlarga rioya qilish, ularni vaqtida sifatli ijro qilish bu alohida kompleks har bitta fuqaroni, har bitta davlat xizmatchisini vazifasi bo'ladi. To'g'ri aytdingiz, yarani davolashdan ko'ra uni oldini olish ancha osonroq. Jamiyatimizda oila institutini shakllanishi, oilada masalan madaniyatli o'g'il qizlarni qaysidir ma'noda tarbiyalanishi jamiyatda juda ko'plab masalalarni yechim topishiga sabab bo'ladi. Shahnoza Jo'ldasova shu siyosatga kirib kelayotgan qizlarga qanday tavsiyalar beradi yoki bo'lmasa ustozlaringiz bo'lsa, ustozlaringiz orqali ham masalan ko'p qizlar bor shu oliy ta'lim muassasalariga tashrif buyurganimizda o'zimga ham savol berishadi. Siz ko'proq ustozlaringizdan nima o'rganasiz, qaysi jihatlariga e'tibor berasiz yoki qanday kitoblar o'qiysiz deb umumiy savollar bor. Hamma uchun birdek beriladigan savol. Shahnoza Jo'ldasova qanday kitoblarni yoki qanday ustozlarni tavsiya qiladi? Endi siyosatga kirib kelayotgan jamiyatda o'sha o'zini o'rnini topishga harakat qilayotgan qizlarga tavsiya sifatida nimalarni ayta oladi? Inson hayotida ustoz juda ham muhim. Ustozsiz, ularni yordamsiz men bugun hech qaysi bosqichga yetib kelmagan bo'lardim deb o'ylayman. Har bitta bosqichda sizni ustozlaringizni sizni qo'llab-quvvatlashib beradigan yo'l yo'riqlari, ko'rsatmalari, maslahatlari juda ham muhim. Ularga amal qilish, albatta ustozlar xohlaymizmi yo'qmi bizdan ko'p narsa biladi, ko'p narsani ko'rgan hisoblanadi. Ularni tajribasiga tayanish. Nimaga ustoz muhim? Ustozda siz oldingizda bo'ladigan, keladigan voqealarni allaqachon yechimi bo'ladi. Ya'ni siz ustozingiz 10 yilda bosib o'tgan yo'lni siz agar ustozingiz bilan bamaslahat qilsangiz, siz bu yo'lni 2 karra, 3 karra tezroq bosib o'tishingiz imkoniyatiga ega bo'lasiz. Xatolarsiz, mana to'g'ri aytdingiz, shu narsalarsiz tezroq bosib o'tish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Va shu uchun ham har bitta yo'nalishda, har bitta bosqichda insonning ustozlari bo'lishi kerak. Men ustozlarni ayol va erkaklarga ajratmagan bo'lardim eng avvalo, chunki har bittasi ustozda ayol erkak deb ajratmaslik kerak. Nimaga? Sababi ularni har bittasini tajribasida qaysidir bilim, qaysidir ko'nikma, tajriba bo'ladi va ularni ayollarni tajribasi, erkaklarni tajribasi deb ajratib bo'lmaydi deb o'ylayman. Chunki biz o'sha davlat xizmatchilari, davlat sektorida xizmat qilayotgan insonlar sifatida unda o'sha ayol erkaklar deb ajratilmaydi. Shuning uchun hammaning tajribasi juda ham muhim. Va keyingi ma'noda o'sha ilmiy faoliyatda ham bu sizni boshqa so'zlaringiz bo'lishi mumkin. Ularni o'sha ilmiy tajribalarini inobatga olish. Masalan, ilmda ham xuddi shunaqa. Masalan, sizni ilmiy rahbaringiz 40 yoshda himoya qilgan bo'lsa, siz 25 yoshda himoya qilishingiz mumkin masalan. Chunki sizga tezroq, osonroq yo'lni ustoz beradi. Shuning uchun ustozlarning maslahatiga men doim amal qilish kerak deb o'ylayman. Men har doim menga yagona urish mumkin bo'lgan inson bu men ustozlarim deb aytaman. Menga koyib beradigan, men urushib beradigan, men tartibga chaqiradigan inson bu ustozlarimda shunaqa haq-huquq bor, boshqa hech kimda yo'q deb aytaman har doim. Chunki ustoz ulug' juda ham. Xuddi ota-onangizdek muhim hayotingizda shunaqa o'ringa ega inson hisoblanadi. Kitob o'qish ma'nosida kitoblar inson bo'lib shakllanishida yordam beradigan eng asosiy kalit deb hisoblayman. Chunki kitoblarda siz o'sha ustozlaringizni tajribasida yo'q narsalarga duch kelishingiz mumkin.
Shu uchun ham kitoblarni doimiy ravishda o'qish kerak. Bu qanaqa yo'nalishda bo'lishidan qat'iy nazar, siz qaysi yo'nalishda o'qiyotgan bo'lsangiz, o'sha yo'nalishda sizga namuna bo'ladigan kitoblar bo'lishi kerak. Bu masalan bittagina odam aytgan kitobini, bu eng zo'r kitob, bugun hozir shu narsa trendga kirgan, qaysidir kitob aytsa, bo'ldi, hamma shu kitobni o'qish kerak deb o'ylaydi. Yo'q, u sizni kitob umuman sizni hayotingizga to'g'ri kelmasligi mumkin. Sizni yo'nalishingizdagi sizga namuna bo'ladigan kitob mutlaqo boshqa kitob bo'lib chiqishi mumkin. O'shuning uchun ko'pincha to'g'ri keladi. Qaysidir kitobni hamma maqtaydi. Kelgan paytda aytadi, nimasi bor ekan bu kitob? Menga umuman to'g'ri kelmadi deb aytishi mumkin. Chunki siz yo'nalishingizda, sizni hayotingizdagi kitob emas bu. Siz yaxshisi o'zingizni yo'nalishingizda, o'zingizni bosib o'tadigan yo'lingizdan o'tgan insonlarning kitoblarini o'qishingiz kerak yoki o'sha xuddi adabiyotni, masalan, huquqshunos iqtisodchini kitobini masalan o'qiyotganda nima keragi bor degandek, xuddi shunaqa o'zini yo'nalishlariga qarab o'qish kerak deb o'ylayman. Hozir bugun sizni hayotingizda nima muhim ahamiyat kasb etayotgan bo'lsa, o'sha kitoblarni o'qish kerak. Hattoki o'sha oila masalasida ham bugun juda ham yaxshi kitoblar bor, adabiyotlar. O'sha kitoblarni ham albatta hamma narsa ilmga asoslanishi kerak. Men prezidentimizning gapiga qo'shilaman. Doimiy ravishda hamma narsani tagida, zamirida ilm bo'lsin deydilar. Men o'ylayman, bugungi kunda oilani ham zamirida ilm bo'lishi kerak. Oila qanaqa tuziladi, nima bo'ladi, uni asosiy ustunlari nima, bularni hammasini shu ilmga asoslanib bo'lishi kerak deb o'ylayman. Xuddi shunaqa farzand tarbiyasida ham hamma yo'nalishda o'sha albatta kitobdan boshqa nima yo'q deydi, yo'nalish beradigan. Mana bugun to'g'ri gadjetlarimiz bor, ChatGPT bor, lekin baribir kitob eng to'g'ri va eng sizga mos keladigan yo'nalishlarni bera oladigan yagona manba deb hisoblayman bugun. Hozirgi kunda Oliy Majlis Qonunchilik palatasida deputat sifatida faoliyat olib boryapsiz. Aytingchi, deputatlik imkoniyatmi yoki mas'uliyatmi? Qaysi tarafdan qarashingizga bog'liq. Qaysi tarafdan qaraganingizda ham mas'uliyat og'irroq bo'lishi kerak deb o'ylayman. Nimaga? Sababi sizga berilgan ishonch. Bu ishonch bir nechta ishonch, faqatgina elektoratni, saylovchilarning ishonchi emas, bu partiyaning ham ishonchi bor. Partiyaning ishonchi, elektoratning ishonchi turibdi, sizga bergan, ovoz berganlar va siz nomzodingizni qo'yganlar. Va mana shu mas'uliyat bilan yurish kerak deb o'ylayman. Hattoki 5 yildan keyin faoliyatingizni sarhisob qilganingizda ham, saylovchilaringiz oldida ham, partiyaning oldida ham men nima qildim, qaysi vazifalarni bajardim, partiyani saylovoldi dasturlariga mos ishladimmi, yo'qmi? Mana shu mas'uliyat bor. Bergan va'dalarimiz bor saylovdan oldin. Saylovoldi uchrashuvlarda qancha va'dalar berildi, qancha masalalar ko'tarildi va bularni qanchalik bajardik, yo'q. Buni hammasi mas'uliyat deb o'ylayman. Albatta imkoniyat tarafi ham bor. Imkoniyat bu menimcha 10-15% deb o'ylayman. Imkoniyat qaysi ma'noda? Siz yaxshi mas'uliyatli deputat bo'lsangiz, albatta deputatlik bu sizga imkoniyat bo'lib ham xizmat qiladi. Ajoyib suhbat uchun kattakon rahmat. Agar biz jamiyatda o'z o'rnini topishga intilayotgan qizlarimizga, umuman yoshlarimizga kerakli gaplarni, kerakli maslahatlarni, yo'l-yo'riqni ko'rsata olgan bo'lsak, biz maqsadimizga yetgan bo'lamiz.